Dada, çöçek anlayma. Mon çöçek etip. Boladı balam, boladı. Ben sana ço, hazırlam, Dilala çöçeklerini koyup bere ya. Leynin balisi sayda yatkanda desek, bir keçede min kopup ah süt begen annesi. Elleley ballam ne. Assalamu alaykum omaxlarim. Kechlikinglar xayrli bo'lsin. Bugun men sizlarga Germaniya cho'chki kapsiz bala deyilni aytib beraman. Germaniya cho'chki kapsiz bala deyil. Burun bir o'g'il bala o'tgan ekan. Uning ismi deyil ekan. Uning dadisi to'limi samimiy va yuvosh, onus bo'lsa muloyim, oq ko'ngil ekan. Lekin deyil shu atrofdagi eng kapsiz bola ekan. Deyil badqiliqlik qilib, kishilarning tishiga tegishga amroq ekan. Doim tetiqsiz ishlarni qilib, kishilarni ranjitib qo'ydigan bo'lg'ashqa, qo'lim qo'shnilarining ichida uni yaxshi ko'radigan birma kishi yo'q ekan. Bir kuni dadisi uningdan so'rabdi. Oğlum, kishilar nima uchun seni yaxshi ko'rmaydi? Deyil uvol qilinganda qiyofatga kiribdi. Hiç uqmadim dada. Men hech kimga chaqilmayman. Biroq ular meni ko'rsini mushtin ishiltib, og'ziga og'zi satgaplar bilan meni tullishidi. Rost davotamsan, qiziq ishqu bu. Dabdu dadisi hayron bo'lgan holda. Rost bo'lmaydi. Dabdu deyil ko'zni mitillatibmi qo'ymay. Dadisi uning deganlarining rost yolg'onligini bilib baxmoqchi bo'lib, deyilni eshkiga mingashtirib bozorga beribdi. Deyil eshakka mingucha dumbisiga bir taxtayni esibdi. Taxtayga bu taxtayni kim ko'rsa, shu kishi bir eshakdir degan so'zlar yozilgan ekan. Shu kuni bozorda kishilar bak jiq ekan. Dadisi deyilni eshkiga mingashtirgunicha ko'chaning o'rtasida mengibdi. Bozordagi kishilar birdilla deyilning dumisidagi yiliqi taxtayni ko'rib qopdi. Ular xatni o'qib qattiq ochiqlanib ketibdi. Mushtak turib bizni haqoratliginiga qarmamdigan bu shumtakning deyishibdi ular bir-biriga. Ondan hammalar mushlarini polanglatib, deyilning yuqur ovozi tillashqa boshlabdi. Deyilning taxtay esib olganligini uqmagan ota bu varqirashlarni anglab past ovozda: "O'g'lim, sening deganlaring rost ekan. Qaraganda kishilar senga yaxshi muomala qilmaydi ekan. Kel, mening oldimda o'ltir. Ular seni yana tillamdi yo'q, bir ko'rib boqay" debdi. Deyil dadisining oldiga o'tibdi. Oldiga o'tkicha chaqqonlik bilan taxtayni dumisidan oldiga o'tkazibdi. Ahvolni uqmaydigan deyilning dadisi yo'l bo'yi kishilarning deyilga qarab mushlarini shiltib, g'azab bilan tillaganlarini ko'ribdi. Shuning bilan u: "Qaraganda ular seni rostla yaxshi ko'rmaydigan o'xshaydi. Undoq bo'lsa, buningdan keyin ular bilan qaring bo'lmasin-a?" debdi. Deyil dadisiga ko'rsatmay pixildab kulishga boshlabdi. Bir kuni Serik o'miki bozorga darvozlik o'yinni ko'rsatkili kelibdi. Darvozning arg'amchi ustida ko'rsatgan xilma-xil mahoratlari deyilg'i bak yarab ketibdi. Uning birdilla darvozlikni o'rgangisi kelibdi. "Agar men o'sha darvozdek bo'ladigan bo'lsam, menga mushtini pulanglatadigan o'sha kishilar o'qish yomurtib chavoq chalgan bo'ladi" deb o'ylabdi u. Shu kundan boshlab deyil ikki daraxtning qo'liga arg'amchi tortib, bir uzun tayoqni tangshak yog'ich qilib, ota-onasiga uqtirmay arg'amchi ustida mengishni mashq qilishga boshlabdi. Kunlar kayni-kaynidan o'tibdi.
deyil bo'shashib qolmay mashqni davomlashtiribdi. Bir kunlarga borganda u Xeyli ögünüp qaldım. Köpçülükə hünürümni ko'rsatib toza bir ayron qoldirib etay-ya, deganlarni o'ylabdi. Deyilning eshik oldidan bir o'stan eqib o'tadi ekan. U arg'amchining bir uchini balkonning reshatka yog'ichiga, yana bir uchini o'stanning o'qitidagi egiz taraqqa chegibdi. Mahalladagilar Deyilning darvozalik mahorati ko'rsatmoqchi bo'lganligini anglab, tomosha ko'rgili kelibdi. Deyil arg'amchining ustiga chiqibdi. Dastlabda kishilar asroq gumon qilibdi. Lekin Deyilning arg'amchi ustidagi abjil va xatarli harakatlariga qarab, uningga qoyil bo'lishga boshlabdi. Sirtdagi varang-churongni anglagan Deyilning onasi balkonga chiqib qarab boqmoqchi bo'libdi. U balkonga chiqibla o'g'lining mualliqdagi arg'amchi ustida mengib ketayotganligini ko'rib, qattiq qo'rqib ketibdi. Voyjon, nemish bu? Chaqqan pastkuchish Deyil, chaqqan pastkuchish. deb varqirabdi ana tipirlig'inicha. Lekin Deyil onasining so'ziga quloq solmay, olg'a qarab mengayveribdi. Uning gap anglamaganligini ko'rib, qattiq ochiq kelgan ana uyga yugurib kirib bir qaychini ko'tarib chiqibdi. Deyil o'stangning o'tirsiga yetib borganda, ana arg'amchini kesib yetibdi. Polton qilgan ovoz bilan tang Deyil o'stanga tushib ketibdi. Tomosha ko'rib turganlar qaqaqlab kulishga boshlabdi. Ustivishi chiliq-chiliq yo'l bo'lib ketgan Deyil qirg'oqqa o'milab chiqib, kishilarning og'ziga tegmay o'zini zanglik qilishayotganligini ko'rib, qanchalik kulginglar bo'lsa, shunchalik kulayveringlar. Qani ko'rarmiz, eng oxirida kim kuladikin? debdi o'z-o'ziga. Bir necha kun o'tgandan keyin Deyil ko'pchilikka qaytadan darvozalik mahorati ko'rsatganligini e'lon qildi. Bu qitim men cho'ng ko'chining osmon bo'shlig'ida mahorat ko'rsataman. Hammalarning kelib ko'rishini umid qilaman, debdi u. Kishilar uy-uylardan yugurishib chiqibdi. Ular Deyilning yana bir qitim sachilikka qilishini umid qilishibdi. Ko'pchilik sizlardan umid qildig'inim, debdi Deyil darg'a chiqishdan burun. Bir-biringlar sol poy oyog'inglarni silib, dumbamdagi somkamga silib qo'yinglar. Bunda qilganda eg'irlikni, yana arg'amchi ustida mengishning qiyinlik darajasini oshirg'uli bo'ladi. Kishilar uning degani bo'yicha ish qildi. Deyil darg'a chiqib arg'amchi ustida mengishga boshlabdi. U ko'chaning o'ttirsidagi havo bo'shlig'iga kelganda, "Endi men oyog'inglarni qaytirib bermoqchiman", deb to'labdi. U somkining og'zini ochib, pastga qartib silkigan ekan, oyoqlarning hammasi yerga tushib, chechilib ketibdi. Shuning bilan ko'cha ma'lumotdan bo'lib ketibdi. Oyoqlar yuqoridan tushguncha ba'zi kishilarning beshini yerib yetibdi. Hammaylar o'zlarining oyog'ini tepish halakchiligida patparaq bo'lib ketibdi. Arg'amchining o'l beshiga berib bo'lgan Deyil bir uyning derazasida turib, tuvanga qarab tomosha ko'rishga boshlabdi va "Ho, eng oxirda kulgan kishi eng uzoq kulalaydi", debdi qaqaqlab kulib. Kichik do'stlar, cho'chakdagi Deyil haqiqatan bak kapsizgana. U badqiliqlik qilib kishilarning tishiga tegadigan, tetiqsiz ishlarni qilib, ularni ranjitib qo'yadigan bo'lg'achqa, uni yaxshi ko'radigan birmi kishi yo'q ekan. Demisimi, boshqalarni mazoq qilish, ranjitish, ularni bo'zaq qilish bir yomon illat. Shuning uchun biz Deyilga o'xshash kapsiz, quloq kasti bo'lmay, gap anglaydigan, boshqalarga yordam qiladigan, axloq fazilatlik, aqlli, rostchil bola bo'laylik, ha? Shunday qilsak, biz kishilarning hurmatiga va yaxshi ko'rishiga erishalaymiz. Ham ularning nazaridagi eng yaxshi bolaga aylana olamiz. Umoqlarim kash bo'lib ketibdi. Amsa baldur uxlanglar. Atmush vaqtda Dilola unidor salonda ko'rishaylik. Tatli tushlar sizlarga hamroh bo'lsin.